Diqqat, diqqat. Ishonchingiz noqlash uchun hamisha yangiliklarga intiluvchi Asal Studio sizlarga navbatdagi mega loyihani taqdim etadi. Chet elda yurgan, o'zbegimning milliy to'ylarini sog'ingan aziz yurtdoshlar uchun Asal Studiodan onlayn to'y xizmati. Bu xizmat orqali nikoh oqshomi, tug'ilgan kun, banket va boshqa tantanalaringizni yuqori sifatda jonli efir orqali kuzatish imkoniga ega bo'lasiz. Translyatsiyani YouTube, Facebook va asalstudio.uz sayti orqali ko'rish mumkin. Murojaat uchun telefonlar +989 93 779 77 77 +989 93 756 50 56. Asal Studio. Sog'ingan qalblarni birlashtiramiz.